Ustalar, mana bunaqa kafel teryapmiz. Bu yoqda malyarlar shukurga qilyapti. Shukurgadan bezor bo'lganlar mana bunaqa apparat sotib olasizlar. Mana. O'zi mana shunda shukurkani osongina tep tekis oynaday qilib beradi ekan hamma joyini. Пылесос i ham bor, mana xaltasi o'zida. Shukurka apparat deb yozsangiz, Uzum marketda, Wildberriesda, Yandex marketda sotilyapti menimcha. Olaverasizlar, mana bizlarda малярка ham ketyapti, kafel ham ketyapti, hammasi sekin-sekin ancha oxirlab qoldi ishimiz, xudo xohlasa. Mana bayram ham yaqinlashdi. Ro'za hayit ham kelib qoldi. Navro'z ham kelyapti. Hammalaringizni bayramlaringiz bilan tabriklaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.